İkinciden, oziq-ovqat ve başka kundalik istimol mahsulotlarının narxi oshib ketmasligi uchun barcha choralar ko'rilmoqda. Davlat soliq qo'mitasi, bosh prokuratura huzuridagi departament bu borada ishlarini kuchaytirishi kerak. Prokurorlar yursin bozorlarda, magazin, odamlar sessin davlatning nazorati borligi. Bu nima degan gap? Boshimizga tushgan shu kulfatda ular narx-navoni ko'tarish. Buyurmaydi, televizorda murojaat qilsin tadbirkorlar. O'zlarining tilida murojaat qilsin. Hech qachon buyurmaydi deb aytish kerak. Kecha Domla ham televizorda to'g'ri aytdilar. U tadbirkor emas u. Qayerga boryapmiz? Qani bizning ma'naviyatimiz? Qani vatanparvarligimiz? Qani tarbiyamiz? O'tib ketamiz bundan xudo xolasi. O'tamiz, men bunga ishonaman. Hamma choralarimiz bor. Imkoniyatlarimiz ham bor. Bironta odamni navud bo'lmasdan saqlab qolishimiz kerak. Mana shu bizning yutug'imiz bo'ladi. Mamlakatimizda yetarli darajada zaxira mavjud. Xavotir yoki vahimaga tushishga hech qanday asos yo'qligini biz har kuni televideniyada ham aytayapmiz. Yana bir marta aytaman. Yetarli darajada zaxira mavjud. Hamma turi bo'yicha mahsulotlar. Ammo ko'pga kelgan bu balaga qarshi hammamiz birgalikda bir yoqadan bosh chiqarib harakat qilishimiz lozim.